Begning qizi dadasiga o'zini billa apirishni aytib yolvordi. Hatto o'zini mujohidlar bilan jang maydoniga o'q yomg'irlari orasiga berishiga yo'l qo'yishini o'tinib yig'lab boqdi. Lekin beg qizga: "O'zlaring bilalar, umoq qizim. Erlar dushman bilan yuzma-yuz elisha oladi. O'limga tayyor. Lekin havosi qattiq sovuq tog'larda qiz ayollar mujohidlar uchun bir ish qilib berilmaydi. Hatto yuk bo'lib qoladi. Qiz ayollarni bexatar joyga qo'yib qo'yishimiz lozim", dedi. Kishilar taraf-tarafdan kelib safga qatilishdi. Sharqiy Turkistonning har qaysi rayonlaridan kelib qatilgan fidoilar yig'ilib zo'r bir qo'shin tashkillandi. Xitoylar omonlik tilashib, bu yoqqa qatishatdi. Rossiya voqealarni yaqindan kuzatib turibdi. Stalin Mong'oliyadagi odamlar orqali inqilobga yordam qilg'usi borligini bildirdi. Harbiy yordam qilish arzusini bildirib, elchilar umid avatdi. Xo'janiyaz hoji bu masalani muzokara qilish uchun odamlarni yig'di. "Men Rossiyaning maqsadining nimaligini nihoyat yaxshi bilaman. Ular azaldan bizning mustaqilligimizni xohlagan emas. Ularning maqsadi diyorimizning boyliqlarini qo'lga tushirish uchun zaminimizga putini tiqib olish. G'arbiy Turkistondagi qarindoshlarimizga qilganni bizga qilmoqchi bo'lyotdi", dedi. Odamlardan biri: "Xitoylarni yo'qotishda ruslar bilan ittifoqlashsaqchi", dedi. Xo'janiyaz hoji javoban: "Agar o'z zaminimizni o'zimiz ozod qila olmasak, mustaqil bo'lishga haqqimiz yo'q demakdir", dedi. "Dushmanimiz vahshiy. Uni yo'qotish uchun shayton bilan ittifoq tuzsakmi, bizni hech kim ayblay olmaydi." "Aldirmang do'stim. Rossiya yana bir dushmanimiz. Ruslarning bizga yordam bermoqchi bo'lishi bizning g'alaba qilishimizga ko'z yetganligidandir. Eng oson, eng qulay yo'l bilan maqsadiga yetmoqchi. Janoblar, kafirlarning hammasi o'xshash. Eng buyuk ittifoq vatanimizning har qaysi yurtlaridagi xalqimizning ittifoqidir. Albatta, bu ittifoq Allohning soyasida bo'ladi. Alloh taolo: "Ey mo'minlar, mening dushmanimni va sizlarning dushmaninglarni do'st tutmanglar", deydi. Mong'oliyadan kelgan elchilar bilan oxir qatimliq ko'rishda Xo'janiyaz hoji: "Janobi Jamsindorji, sizning yaxshi ko'nglingizga rahmat, lekin biz dushmanimiz bilan o'zimiz yolg'iz elishmoqchi", dedi. Jamsindorji: "Uzoq bardoshlik berolmaysizlar. Biz erishgan ba'zi ma'lumotlarga qaraganda, Xitoyning sharqdagi poytaxtidan sizlarning inqilobinglarni bostirish uchun zo'r bir qo'shin yo'llamoqchi ekan." Buni anglagan Xo'janiyaz hoji yenik yutqundi. Nafsi tizlashib gapni kesdi. "Yetkazgan do'stlarga rahmat, lekin sizlarning shartli yordaminglarni qabul qila olmaymiz. Odamlarim askarlarning mutaxassis yoki savdogarlarning vatanimizga oyoq bosishiga yo'l qo'ymasligini qaror qildi. Ko'rib turibsizki, bu ishga men o'zim yolg'iz bir nima deya olmayman. Inqilob qo'shini o'zining yo'lini o'zi belgilab bo'ldi." Inqilob o'z yo'lida yurib ketdi. Xo'janiyaz hojining odamlari hamma yerni qopladi. Jasur o'g'lonlarning zarbasi ostida qolgan Xitoy istehkomlari birining kaynidan biri yiqildi. Xitoyning Sharqiy Turkistonga tiklab qo'ygan odami Jinshurinning ikki puti bir o'tib qildi. Mujohidlarning shijoatiga hayron bo'lib, nima qilishini bilolmay tipirlashga boshladi. Chiqish yo'li izlab, oxiri ruslardan yordam so'rashga majbur bo'ldi. Ruslar Sharqiy Turkistonda tijorat vakolatxonalari qurishga yo'l qo'yilishi va Sovet grajdani har qanday kishining vatanimizda hech qanday tashvishga uchirmay erkin harakat qila olish sharti bilan yordam berishga qo'shildi. Jang toza keskinlashishga boshladi. Biz tog'davan yor jilg'ulardan ashatdik. Daryolar kechib, yayloqlardan o'tatdik. Xitoylarga yordamga kelgan rus askarlarini va kuchli qurollarni ko'rdik. Xitoy ishg'olidagi shaharlarda ruslar yamrab ketishga boshladi. Ular g'arazlarni amalga oshirish uchun atlangan bo'lib, kommunizm saptatisini tarqatish, hokimlarga, yurt cho'nglarga pora berib, o'zlariga moyil qilishga tirishish bilan mashg'ul edi. Hatto tehi tuningilli ittifoqlashmoqchi bo'lgan Xo'janiyaz hojini yo'qotish uchun buni kuch kiritayotdi. Uningdimi dahshatli bo'lgani, ruslar har qaysi sinflarni bir-biriga dushman qilib, oraga fitna terishga tutish qildi. Ruslar bir tarafdan qurol yarog'lari orqali Xitoyning ayisini oshirsa, yana bir tarafdan ideya buzg'unchilik orqali bizni kuchli qilgan narsani, birligimizni yimirib, xalqimizni parchalab, kuchimizni ojizlatayotdi. Bu ishlar yuz berayotganda biz jangchilarni yuzlab, minglab azmatlarimiz qurbon bo'lgan qonliq urushlar bilan mashg'ul qilib turibdi. Mushaqqatli bir necha oydan keyin qurol yarog, yemak-ichmakka qattiq muhtojlikka tushib qoldik. Yaradorlarimizning yarısini tanılmay qoldik. Ularning ingrashlariga chiday olmay, nariroq turishga tirishatdik. Chunki tasalli bergilik holimiz yo'q edi. Hammamiz parishon edik.
Ruslarning navbatdagi yordami Xitoylarga yetib kelguncha ozroq nafas olgandek bo'lib, fursatni g'animat bilib taqqa chekindik. Shunday qilib, biz safarga shunchalik yaqinlab qolgan bir paytda Jinshurin qaytadan bosh ko'tarib oldi. Tog'da O'nkir, Jilg'a, Tikqiya va kichik o'tganlarda buyruq kutib yotatdik. Xo'ja Niyoz hoji bizlarning aramizda aylanib yurib so'zlaydi. Azmatlar, jangda erga bir navbat, yerga bir navbat degan gap bor. Biz Allohga va'da berganmiz. Ya g'alaba qilamiz, ya shahid bo'lamiz. Asla taslim bo'lish yo'q. Biz azobga bardoshlik berib, zafar quchqanda shukr sajdasi qilib, shahidlik bedeliga Alloh rizosiga erishish uchun tog'larga chiqdik. O'rlik boshqalar elib bizga hadiya qilgudek arzon emas. Xo'ja Niyoz hoji o'tkir ko'zlarini egiz cho'qqilariga soya tashlab turgan bulutlarga tikkanicha bir oz o'ylanib oldi. Bepayon yayloqlarga nazarini og'dirib, o'zi va jasur yigitlarimiz bilan bu muqaddas va azim yurtimizni daftarni qilayotgan maynat axlatlarni supurib tozalayotgan shu kunni tasavvur qilayotgandek ko'rinadi. Miyqid kulib qo'yib, gapini davom qildi. Ko'rgansizlar o'ruslarni, tunigan bizga yordam qilmoqchi bo'lgan, mana endi dushmanlarimizga madad beryapti. Endi ularning hozirgi aloqatimizning jinoyatchisi ekanligiga ishongansizlar. Xo'ja Niyoz hojining chiroyiga bayonqi kulgisi qaytib keldi va yana so'zini davomlashtirdi. Qayg'urmanglar qarindoshlarim. Xristian dunyosi burundan tortib bizni yo'q qilishning g'amida bo'lib keldi. Fursat topsalar islom diyori bo'lgan vatanimizni qo'lga kirgizish uchun ruslarni daydayiga soldi. Chunki xristianlar batullarimizning ahli salaf urushlari jarayonida Turkiya va islom dunyosi qilgan yordamlarini unutib qolmadi. Vatanimizning shonli tarixi va madaniyati bor. Uning ustiga diyorimizning yer usti va yer osti boyliklari nihoyat mo'l. Ya'ni ularning vatanimizga ko'z tikishi uchun minglab sababi bor. Lekin eng muhim sabab bizning musulmon bo'lganligimizdir. Chunki ruslar kommunizm safsatisini tarqish jarayonida musulmonlardan ko'rgandek qattiq qarshilikni hech kimdan ko'rmadi. Tog'larda mushaqqatli bir qancha oyni o'tkazdik. Bu jarayonda harbiy ta'lim, partizanlik hujum va pistirma qurib zarb berishlarni uzib qo'ymadik. Cho'ng hujumga puxta tayyorlik qilgandan keyin Xo'ja Niyoz hoji bizni chaqirtib, bir nechimizni maxfiy holda diyorimizning har qaysi yurtlariga berib, axborot egilib, dushmanning ahvolini kuzatib, ularning ojiz nuqtalarini tepib chiqishga buyurdi. Jangchilarning oldida menga sharaf o'rni taqidi va Mustafa Murod, sen bu ulug' qo'shinda doim boshqalarga ulgu bo'lgudek yaxshi jang qilding. Sana taqalgan bu o'rdan seni chin yurakdan taqdirlash va sana bo'lgan hurmatning faqatla bir qismi xolos. Siz berib tiz kelinglar. Jiq vaqtimiz qolmadi, dedi. Maxfiy holda taraf-tarafga taraldik. Osmonini qayg'uning qora bulutlari qoplab ketgan qumulda kishilar kichikkina gumonlar bilan darg'a esilatdi. Qashqarda bo'lsa, jasur o'g'lonlarni ko'rgili bo'lmaydi. Ba'zilar yushinib olgan, ba'zilar tog'da jang qilayotgan edi. Kimdir Xitoy hokimiga yantayoq bo'lib, rus mutaxassislarga yordam qilayotgandek ko'rinadi. Rayim shafqatning nimaligini bilmaydigan diktatorlarning kundan kunga kuchayotgan zulmi ostida haq-nahaqni ayirmoqmi tashlashib ketgan edi. Urumchida hamma ishlar ostin-ustin bo'lib ketgandek turardi. Har yerda Xitoy va rus tillaridan boshqasi ko'rinmaydi. Shaytonning qo'shinlari odamning beshini qaydirib, ko'zlarini olachakman qilib, quloqlarini zangildatib o'tadi. Mushundoq u yerdan bu yerga, u shahardan bu shaharga o'tib, aylanib yurib, qumiliq qaytib keldim. Cho'lponning, sho'rbishani yarimning izdirkini qo'yish uchun keldim. Qayerdasan ey janon? Qalbim azobda, izdirab ichida pushtimni topdi. O'zimni bosh qo'mondan maydonga taqqigan o'rnimga naloyiq his qilatdim. Dushman qo'lini solgancha g'adiyib minib yursa, vatan o'g'lonlarini qamchilab dumbullarini shalvaritib, turma yoki dar oldiga haydavassa, o'rdinning nima hikmati bo'lsin? O'g'zimga bir narsa turib qolgandek qiladi. Jonni olg'udek achchiq haqiqat. Shu olim bilan yana cho'lponni izlab o'tdim. Bek qasrga bordim. Aslimlar jamgohiga, zolim so'ygi, nozik karashma, tatliq va'dalar qasri. Qasr ko'zimga xuddi ko'nlardan qolib qolgan asaratiqadek ko'rinib ketdi. Hayvatli tuyruqlarini yillar upurtib o'tgandek, qiyrilik etib mukchayib o'tgandek turibdi. Hamma narsa qariydi. Kesal bo'ladi, ko'z yoshi va qayg'u-hasrat bilan uzitiladi. Cho'na cho'lponni ko'rdingmi? Udulumda qirib dumchiyib ketgan bir kampir turibdi. Beshini ko'tib, to'rilishib ketgan ko'zlari bilan men qarab. Men bu yerda o'ltirg'ili bek uzun yillar bo'ldi.
Bundaq bir ismni anglab baqmadim. dedi. Assiq taynib bir necha qadam mangandan keyin qo'riq bosgan alqinni ko'zlariga soya qilib turib, Yoq yurtliq o'xshamamla. deb so'radi. Yo'q, men mush yerlik. Ko'zlariga yosh to'ldi. Qaraganda tog'dan kelgan o'xshayla balam. Mening 4 o'g'lim bor edi shu yerda. Bir ketgancha qaytib kelmadi. Birasinglar meni ularning qishig'iga opirib qo'ygan bo'lsanglar bo'ladi. Bu yerda tul qizlarim bilan kun ololmay qolyapmiz. Kuy o'g'illarimni qo'y bo'g'izlagandek bo'g'izlashdi. Bir muncha uşaq balalar bilan qoldik. La'natdekkur Xitoylar, o'lgur uruslar. Ishg'ol ostidagi qumul ko'chalarini aylanishni davom qilyotdi. Tuyuqsiz bir ko'n birodarimni ko'rib qoldim. Mansurdurg'a ixtiyorsiz ismini to'g'rilab soldim. Menga yaqin keldi. Mustafa Murat, bu senmi? Chin quchoqlashib ko'rishdik. Ondan qo'limdan tortib, bizni hech kim ko'rib qolmaydigan xoli bir yerga boshlab bordi. O'ltirib, paranglashib boshladik. Senda xabarlar qandaqroq, Mansur? Mansurdurg'a g'amkin o'xtatib qo'ydi va İli Altay Çöçek'teki inqilabqa qatnaşqan qarindoshlarimiz vahshiylarcha qatl qilinyapti. Turumlariga so'linib qonliq bostirish va intiqomga duch kelyapti. Kucha va Oqsumga o'xshash. Istibdod har yerda hukm surmoqda. O'rislar g'arazlarni ishga oshirgan planlarni tuzishyapti. Ular egalgan mutaxassislar jang taktikasi, tijorat va tashviqot bilan cheklanib qolmay, yana ichlarida odam qiynash, qatl-om, islom va musulmonlarni qandoq yo'q qilishlarni tadqiq qilganlarmi bor ekan. Mansurdurg'aning ko'zlari yoshlandi. Isadab yig'lab ketdi. Buningga Alloh rozi bo'lamdi? Alam bilan aytdim. Albatta rozi bo'lmaydi. Endi sen nimishqa bizni zulm va xorliq ichiga tashlab qo'ydi? Alloh adildir, Mansur. Lekin zulm ummatni qayg'u alam dengizga g'arq qilyapti. Shunda bo'lsa-mu Alloh adildir. Adolat degani mushu kofirlarning yo'q bo'lishi. Qo'llarimni mo'rsa qo'yib turib aytdim. Allohning yordamiga erishish uchun haqiqiy mo'minlardan bo'lishimiz kerakligimi adolatdir. Beshini lang'ishtib, To'g'ri deysan. Aramizda dushmanga yordam qilayotgan munofiq xoylar bor, dedi. Ular azsanda. To'g'ri. Aramizda hech ishga aralashmay tark dunyo bo'lib olganlarmi bor? Pasif insonlar hamma millatda bor. To'g'ri. İçimizde Allah'a kufrlik qilib, Moskvadan kelgan siyosiy yo'llar tarqatgan kommunizm sapsatisiga erishayotganlarmi bor taxi. Mansur qon quyganda qizirib ketgan ko'zlari bilan menga labba-labba qarab qo'yib, aramizda yana shundoq go'zal ayollarmi borki, fazilatning nimaligini bilmaydigan. Mansurning so'zlari yuragimni mujidi. Qaraganda uning qalbi umidsizlik va iztirob ichida jon talashyotdi. Halbuki ishlar uning degandek emas edi. Bizning xalqimiz sabrlik mujohidlardan bo'lib keldi. Taslim bo'lmadi. Xoin munofiqlar bo'lsa nihoyat oz bir qism edi. Ularning ichida dushmandan qo'rqib, qiyin qistoqqa chidamay, mush yo'liq menib qolganlar bor. Osondagi bir qism bo'lsa, pul-mol uchun mush yo'lga kelib qolganlar. Ayollarga kelsak, ayollardan bir qism jahil g'afillar bir-biridan uchun razillik ko'chalarda xorlandi yoki tahdid oldida sharaf o'limdan past hayotni a'lo bildi. Mening bu ishlar haqidagi tushuncham Mansur Durg'unikiga o'xshamaydi. Men Mansurni burundan tartib taniyman. Uning bir oz mukammaliyatchi shoirona mijozi bor. Sahihul Buxoriyni yodqa biladi. Xiyol dunyosida doim tariximizdagi sha'ni shavkatli davrda yashaydi. Sharafli o'tmishimiz bilan xarzabulliq hozirimizni yarashtira olmag'achqa o'zining ruhiy dunyosida tanqonlik hosil qila olmay qoladi. Nimishqa amaliyotni o'z bitish qabul qilmaymiz? Kasalni e'tirof qilib, saqay chiqish chora izlamaymiz? Mansur g'azab bilan 5-chayqab. Kasalning alomatlari saqay chiqishga umid yo'qligiga dalolat qiladi, dedi. Emas qanday qilamiz, Mansur? O'limni boshqa chora yo'q. Umo mayli, ammo qanday qilamiz? Nima demoqchi bo'lganini tushundi. Ko'zlari o'ynab ketdi. Yangi bir umid bayqagandek, burunqi fikrlarini tarqitib o'tib, yangi ko'z qarashlarini ifoda qilmoqchidek qiladi. O'limiz Mustafa, qahramonlarcha o'limiz. Qo'shliqdan uni chin quchoqladim. Hamdag'o gapimiz bir yerdan chiqqandi. Albatta. Aslida men toq chiqib sizlarga qo'shilishni o'ylab yuratdim. Tamommiz. Ulug' kun yetib kelishga oz qoldi. Qumulning bo'lon quchoqlarini aylanishga boshladik. Kechida zulmat pardasini tortgan bo'lsa-mu, shahardagilarning ahvoli to'lin oydek ro'shan edi.
Avam puhra Jin Sho'rinning zulmidan, ruslarning hiyla mikrlaridan jaq to'ygan edi. Qisqasi, xalq uchqunni ko'rsib portlashga tayyor turgan bomba o'xshab qolgan bo'lib, Xo'janiyaz hoji va azmatlarining tog'dan tushib inqilob belgiga o't yiqishini saqlab qolgan edi. Xo'shishib mangayli deb turganda Mansur Dorg'a so'rab qoldi. Cho'lponni so'ramaysan-ku? Kapli qilib bilkin tutib oldim. Uning nadaligini bilamsan? Mansur achchiqni kulimsirab qo'yib, "To'y qildi" dedi. Nima? Chaqchaqmi ya? Baq qasrini tashlab chiqib ketgandan keyin oilasi tarilib, odamlari jihad uchun taqqa chiqib ketishdi. Cho'lpon qattiq ruhiy zarba yegan bo'lib, to'xtamay yig'lab, varqirab, jarqirab yuradi. Lekin uning yig'lashlari, varqirashlari go'zal jamoliga hech qanday ta'sir yetkazmagan edi. Tushundingmi gapimni? Hech nima tushunmadim. Qumulga tunji qitim kelgan bir Xitoy qo'mondan uni ko'rib yoqtirib qopdi. Bo'ldi. Bu masala mush yerda qolsin. Unutib ketgani yaxshi. Bu vaqtda jiq gap qilganning foydasi yo'q. Qalbimdagi shodlik uchqunlari o'chirilgandan keyin o'zimni xuddi bir yor libida tegi yovvoyi hayvonlar, yirtqichlar, qop-qora islar to'lib turgan bir angning libida turgandek his qildim. Xuddi kichik vaqtimda qara besib qolganda ko'rgan bir yomon tush qaytlangan edi. Bu chaqda dadam menga uxlashdan burun Oyatul Kursini o'qib, Payg'ambar alayhissalomga 100 qatim durud o'qib ketishni o'tgan edi. Bu yomon tushning nima deb xiyolimga kelib qolganligini bilmadim. Ah, Cho'lpon, sening keyingi ko'z yoshlaringga ishonaymi yoki boshdagi rad qilishlaringmi? Yoki vidolashishdan burun Xitoylar haqida ularni chilbirlarga o'xshatib qo'ygan so'zlaringmi? Soat qaysisiga ishonay? Qaraganda ochiq haqiqatga ishonishim kerakdek turdi. Tamammiz Mansur. Qumulning qayg'u bosgan zulmatli kecha osmoniga qarab, gapimni davom qildim. Tog'da kechini supsuzlik ko'rasan. Jangchilar o'qigan marshlardan yuraklaring o'ynab ketadi. Ko'k yuzga yulduzlarni ko'rish uchun qaraysan. Bir talla cho'lponni emas, millionlarcha yulduzning mangulik kulimsirashini ko'rasan. Tog'lar pek go'zal Mansur.